Самарқан вилояти Пастарқом тумани Қоқони маҳалласида темир дафтарга кирган оила билан боғлиқ уйиштирилган yolg'on holat keng jamoatchilikning faol muhokamalariga sabab bo'ldi. Xo'sh, bu uydirmadan qanday xulosalar chiqarildi? Yolg'on spektakl kimga kerak edi? Nega mahalliy mutasaddilar bu ishga bosh-qosh bo'ldi? Xullas, savollar ko'p. Yaxshiyamki, yolg'onning umri qisqa, aks holda to'qib chiqarilgan shu birgina yolg'on odamlarning ishonchiga putur yetkazib, davlatimiz tomonidan olib borilayotgan xalqparvar islohotlarga soya solishi mumkin edi. Hamkasbimiz voqea joyiga borib, asl holatni qayta o'rgandi. Hozir shu haqda. Bundan bir necha kun ilgari respublikadan kelgan ishchi guruh Samarqand viloyatidagi islohotlar natijasi amalga oshirilayotgan ishlarni o'rgandi. Ishchi guruhning faoliyati va uning ko'zdan kechirgan narsalarini yoritish maqsadida ommaviy axborot vositalari xodimlari ham taklif etilgan. Viloyatning Pastarqom tumanida o'rganishlar yuzasidan Qo'qoni mahallasidagi temir daftarga kiritilgan oilalar ham ko'zdan kechirildi. Ammo vaqt o'tgach u oila temir daftarga kiritilmaganligi, ko'rsatilgan manzil mahalla raisining xonadoni ekanligi ma'lum bo'ldi. Xo'sh, bu tomosha kimga va nima uchun kerak bo'lgan? Bu subsidiyaga qilingan issiqxonalar hali talabga yetib javob bermagani uchun bu bo'lmaydi dedi. Keyin shuni taklif qildim men shu yerda. Yuza voqlar mingta xonadonni ko'ring dedim. Agar o'zi kelyapti degandan keyin, firizim o'tyapti degandan keyin tez kirasa ko'rdi-da bo'ladi dedi. Narsa o'zi mana yerda u bu narsalar turdi, sifatida olisi bular darrov o'g'lim bo'ldi, qayerdan kelib qoldi bu? O'zi chiqqanimizda nimalar rahbarlar keldi, unchalar odam kelishini meni xabarim yo'q, matbuot axborot vositalarini kelishini xabarim yo'q edi. Kelganda keyin o'g'illarimdan intervyu olgan, boshqa bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha, ishchi guruh kutilmaganda temir daftardagi oilalarning hol ahvolini o'rganishni maqsad qiladi. Tovuq boqayotgan, buning orqasidan daromad olayotgan oilaning shart-sharoitlari bilan tanishadi. Bu oilaning a'zolari esa erim Rossiyada, biz qiynaldik, sektor rahbari va mahalla yordam berdi degan gaplarni matbuotga aytadi. Xo'sh, bu gaplarga nima va kim sabab bo'ldi? Sektor a'zosiman dedi, familiyasini bilmayman. Kimligini bilmayman. Rustam deydimi? Temir daftarga kiritilganmiz, qachondir dedi, shuni anovsi bilan yordam qilganligi bilan dedi, temir daftardan chiqdik deb aytasizlar dedi. Keyin yana aytdiki, qancha daromad qildilaring dedi. Hay xudoga shukr, 5 million, 4 million rizqimizga yarasha daromad qilamiz. Shuni orqasidan to'y qildik, 30 kishilik. Yaqinda, hali bir oy bo'ldi to'y qilganimizga. Shularni aytasan dedi, ha aytdim ularni. Kirgizdim, endi jo'xonaga yana kirgizdim, yana boshqatdan aytasan deb menga tushuntirdi. Shu kuni matbuotga xonadon farzandi, ya'ni mahalla raisining o'g'li Doston Tirkashev ham intervyu bergan. U ham kambag'alman, bugun ishni yo'lga qo'ydim, ko'rsatilgan amaliy yordam natijasida kambag'allikdan chiqdim degan mazmundagi gaplarni aytadi. Menga aytdi, sen dedi, nima qilasan dedim. Yaqinda o'qish tugatdim dedim. Bir oy bo'ldi oila qurdim dedim. Ha, bir oy bo'ldi, ikkinchi oy ketyapti. Oila qurdim, 30 kishilik to'y o'tkazdim dedim. Otam so'rasa nima deyman dedim. Otang verdaling aytma, chet elda deb aytdi dedi. Shitib aytdi, keyin bu jo'jani ham shu 30 million kreditni asosida olindi deb aytasan, subsidiyadan, lekin jo'jani o'zim pulimga olganman. Menga hech kim yordam qilmagan. Keyin savol berdi, kredit qancha to'laysan dedi boya muxbir. Uylanib qoldim, keyin boya bola orqangizda turganda ulab ketdi, 680 ming to'laydi oyiga deb aytdi. U ulab ketdi, u yopib ketdi. Men kredit ham olmaganman, kredit ham to'lamayman. Lekin shunday deb aytasan dedi, aytdim men. Endi hozirgi kunda men nom qora bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, juda tez fursatlarda bo'lgan bu voqelikka dastlab chindan ham ehtiyojmand oila ko'rsatilishi kerak bo'lgan. Tuman hokimligi vakili va sektor ishiga mas'ul bo'lgan bandlikka ko'maklashish markazi xodimlari ishtirokida bu yer tanlangan. Mahalla raisiga aytuvdik, kambag'al oilalar o'rganamiz, komissiya kelyapti degan vaqtda bizlar anovga kirdik. Suh Tursunova Gulnozan xonadoniga bordik. Tursunova Gulnozan xonadonini ko'rdik. Keyin tuman hokimligi birinchi o'rinbosari boshqa xonadon yo'qmi degandan keyin yana bitta kambag'al xonadon bor deb o'sha Rajab va Dilfuzaning xonadoniga olib bordi. Tuman hokimining birinchi o'rinbosari Umid Nazarov ham shu yerda bo'lgan va joy tanlashda kelayotgan ishchi guruhni ko'rsatishda bosh-qosh bo'lgan. O'sha kungi holat va bu tomoshaning asl maqsadi haqida u kishining ham fikrlarini oldik. Men u xonadonni mahalla raisiga tegishli xonadon ekanligini ham bilganim, bu to'g'risida ham meni ogohlantirilgan yo'q. Vaqt juda qisqa edi. Haqiqatan men to'g'ri bordik, o'sha tovuq boqiladigan nimasini ko'rdik,
orqaga qaytdik. Faqat atrofda tozalab qo'yib, nima qilishdi? Aytdik, qisqa muddat ichida ishchi guruh kirib keldi. U suhbatlashishga u yerda nima vaqt ham yo'q edi. 10 dan ziyod odam bordi. Men qanday unga gap o'rgatishim mumkin? Unaqa jarayon. Qanday aytishim mumkin? Komissiyani oldi. Bu mantiqsiz gap bu. Mazkur holat, yolg'on yashiq ma'lumotlar barchasi ma'lum bo'ldi. Bu bo'yicha Respublika Bosh prokuraturasi tomonidan sektor rahbari, tuman prokurori ustidan xizmat tekshiruvi tayinlandi. Mahalla raisining masalasi bo'yicha mahalla faollari, saylovchilar bilan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi mas'ullari uchrashdi. Mahalla ahlining fikrlari olindi. Ma'lum bo'lishicha mahalla raisi o'z arzasiga binoan vazifasidan ozod etilgan. Tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'lim boshlig'iga hayfsan berilgan. Bu borada surishtirish va tekshiruv ishlari davom etmoqda.